Qur'onning ochiq oyatlariga zid bo'lishiga qaramay, islom dini tarqalgan mintaqalarning ulkan qismida musulmon ayollarga erkaklardan ko'ra past ikkinchi daraja mavjudot sifatida qaraladi. Ijtimoiy hayotda musulmon ayollarning hayotiy haqlari cheklanadi. Islom dinining ayol zotiga bergan qadri va erkinliklari amalda o'z aksini topmayapti. Xo'sh, nega? Ayol zoti bilan bog'liq haqiqatni aks ettirmaydigan xato e'tiqod va amallar nega haligacha davom etib kelyapti? Bu savollarga beriladigan javoblarning ko'p qismi Qur'onga zid bo'lsa ham diniy hukm sanaladigan hadislarda yashiringan. Qur'on oyatlari bilan deyarli teng muqaddas sanalgan va dinlashtirilgan hadislarda yashiringan. İsra ve Miraj vakiyası da Allah peygamberge köp narsalarını körsetken ve peygamber Cebrail'ge bazı savallar bergen. Cehennemnin köp kısmı ayollardan ibaret ekenini körgen. Erkekler fakat erkekler bilen, ayollar ise fakat ayollar bilen birge kalışı caiz. Ayolning avazını begona erkekler eşitişi takiklengen, çünkü ayolning avazı evrat. Elbette, ayol kişi gapirishi mümkün, lekin past avazda ve adab bilen gapirishi kerak. İslam dini kelganda, ayollarga doim yaxshi so'z so'zlang, ularga yaxshi muomala qiling degandi. Lekin afsuski, ba'zi odamlar dinimizni noto'g'ri tushunishgan. Ayollar vazirlik yoki shunga o'xshash davlat lavozimlarida ishlay olmaydi. Rasululloh deganlarki, mabodo Allohdan o'zgaga sajda qilishni buyurar bo'lsam, ayolni eriga sajda qilishini buyurardim. Bundan tashqari erkak xotinini xatolarini tuzatmaguncha tark etishi mumkin. Xo'sh, Qur'on matni va mantiqiga mutlaqo zid rivoyatlar ayol zoti haqidagi qanday tasavvurni shakllantiradi? Ayollarning yaratilishi haqidagi naqllar hayotiy voqelikda ayollarga qanday o'rin beradi? Islomiy jamiyatlarda ayolga bo'lgan munosabat va ayolga berilgan huquqlar nega Qur'ondagi dinga zid? Qur'onni yetkazgan payg'ambar Qur'onga ochiqchasiga zid hadislar aytgan bo'lishi mumkinmi? Payg'ambarimiz haqidagi rivoyatlar va uning vafotidan deyarli 100 yil o'tib yozila boshlandi. Ularni arabchada hadis deymiz. Va islom bilan bog'liq misoginistik ayollarga qarshi nafrat ta'limotlarining aksariyati aslida hadislarda keladi. Ularning hech biri Qur'onga asoslanmagan. Hadislar ancha keyin paydo bo'lgan. Hadislar aslida og'izdan og'izga aylanib yuradigan hikoyalar xolos. Bu hikoyalar avloddan avlodga o'tib kelgan. Biz bilgan birinchi yozma hadis matni payg'ambardan keyin 2-chi asrga to'g'ri keladi. Ya'ni ular ancha keyin paydo bo'lgan. Bu hadislarni jamlash Hijriy 3-chi asr o'rtalari va 4-chi asr boshlariga to'g'ri keladi. Bu süre zarfında kim insanlar bu davrda kimdir o'z mazhabini, kimdir esa o'z urf-odatini yoqlash uchun, kimdir islomga zarar uchun, yana kimdir islomga foyda uchun, yana kimdir siyosiy sabablar bilan hadis to'qiy vergan. Kimlardir ayollar haqidagi o'z tasavvurini dinlashtirish uchun hadis to'qib chiqarishgan. Shuning uchun hadislarni Qur'on va aql mantiqqa ko'ra qayta ko'rib chiqish, nafaqat rivoyatchilarga, balki hadisning matniga ham qarash o'ta muhim. Hadislar qanchalik ishonchli? Hadislar haqida gapirganda biz ularning odamlar tomonidan yaratilganini bilishimiz juda muhim. Buni yaxshi yoki yomon demayapman, lekin hadislarning manbasi va antologiyasi Qur'on manbasi va antologiyasidan juda farq qiladi. Qur'on Allohning haq kalomi bo'lsa, hadislar payg'ambarning so'zlari va amallari deyilgan iddaolardir.
Dinning shubhasiz ishonchli yagona manbai bor. U ham bo'lsa Qur'ondir. Payg'ambarimiz alayhi salomga nisbat etilgan ba'zi rivoyatlarni Qur'on va aql tasdiqlasa, fitrat va tabiatimizga zid bo'lmasa, tarixiy ma'lumot sifatida e'tiborga olishda muammo yo'q. Ammo afsuski, davrlar o'tishi mobaynida payg'ambarimizga oid bo'lmagan ko'plab rivoyatlar to'qib chiqarilgani va eski jahiliyat davriga e'tiqodi va qoliplari yoki dinimizga kiritishga urinilgan ba'zi ahli kitob e'tiqodlarini aynan hadislar orqali dinlashtirilganini ko'ramiz. Bazı odamlar hadis rivoyatlarini Qur'on chig'irig'ida, ya'ni Qur'ondagi yondashuv iligidan o'tkazish kerak deyishadi. Bazı muhaddislar esa yo'q, ularni sunnat deb olaveraylik deyishadi. Sunnat deb ishonishadi. Ular Qur'ondan farqli hukmlar chiqara oladi. Shunday ekan, sunnatga Qur'ondan baho bermaylik. Sunnat biz uchun amaliy dastur. Aksincha, sunnatdan turib Qur'onga baho beraylik deyishadi. Bu uzoq o'tmishdan beri davom etib kelayotgan munozara. Birisi bana qay mavzuda eng ko'p hadis uydirilgan desangiz, ayollar mavzusi birinchi o'rinda degan bo'lardim. Keyingi navbatda shaxsiy va siyosiy masalalar keladi. Afsuski, ayollar mana shu uydirilgan hadislarga ishonishni va zimmasiga yuklatilgan keraksiz mashaqqatni islom deb biladi. Ularning aksariyati bu uydirmalar ostida ezilib, zulm ko'rib keladi. Filosofa Janet Taslaman. Yıldız Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümü Profesörü Janet Taslaman ta'kidlaganidek, en ko'p hadis uydirilgan mavzu ayollar mavzusi. Qur'onga tamoman zid bo'lgan rivoyatlar ayollar hayotini yashab bo'lmas ahvolga keltirmoqda. Tug'ilishidan o'limigacha la'natlangan jins sifatida ko'rilishiga sabab bo'lmoqda. Eng o'ylantiradigan misollardan biri Muhammad payg'ambarga nisbatan berilgan va shunday boshlanadigan hadis. Ayol shayton suratida keladi va shayton suratida ketadi. Şimdi bir defa kadın veya erkek yanında bir de şeytanı ikisi birbirle zikretmek ayol yoki erkak yonida birgalikda shaytonni zikr etish sog'lom aqlga, mantiqqa va Qur'onning umumiy tamoyillariga zid. Ya'ni bunda ifoda payg'ambarimizning muborak uslublariga zid. Bu ayniqsa Qur'onda Allohning yo'liga hikmat va chiroyli nasihat bilan da'vat qilish buyurilgan. Payg'ambar bunday uslub qo'llashi Qur'onga oyatiga zid. Hadis sohasida doktorlik darajasiga ega bo'lgan professor Ali Osman Ateshning bu boradagi fikrlari juda aniq. Sahih emas, rivoyatchilar isnod jihatdan qattiq tanqid qilingan. Roviy zanjirida uzilishlar bor. Matn nuqtai nazardan muomilali, mijozan ham ertak ham ayol Allohning amrlariga qarshi yomonlik va yovuzlik qilsa shayton deyilishi mumkin. Shayton degan sifat faqatgina ayollarga xos xususiyat emas. Payg'ambarimizning hech qachon ayollarni shayton deb haqorat qilmagan, xo'rlagan emas. Bu tuhmat. Ekspertlarning fikricha, ayolni shaytonga tenglashtirgan hadislarning ishonarliligi shubhali. Muhammad alayhissalomga nisbatan berib bo'lmaydigan bunday gaplar hatto musulmon erkaklar uchun ham ayol haqidagi tasavvurni ziddiyatli holga keltiradi. Biroq misollar yuqoridagi aytib o'tilgan mavzu bilan cheklanmaydi. Alloh dunyoda ayollardan da ulkan fitna yaratmadi degan hadis bor. Bu odamni juda o'ylantiradi. Mazkur hadis afsuski musulmon urf-odatlariga o'rnashib, ayollar idrokida chuqur yara paydo qiladi. İslam kültüründe özellikle kadının fitne sebebi olduğuna dair rivayetlerin İslam medeniyetinde aynıksa ayollar fitne degen rivayetlerinin yaratılışıdagi asosiy sebep Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali bilen ceng meydanında toqnashgani hamda Cemal voqeasida qo'shinni boshqarganidir. Bu yerda aka ukalar qoni to'kildi. Aslida sahoba bir-birlarini o'ldirmas edi, lekin qo'shinni Oyisha boshqargani bo'yicha
ana shundan yomon oqibatlarga kelindi. Ya'ni ayol kishi siyosiy voqealarga aralashdi, janjal va fitnaning boshiga aylandi. Lekin Oyisha onamiz payg'ambarning ayoli ekani va ismini ochiq aytish iloji bo'lmagani bois ham endi ba'zi gaplarni payg'ambar og'zidan aytirishga to'g'ri keldi. Rivoyatlar uydirilib, bular payg'ambarning so'zlari deya naqledildi. Hazreti Ayşe'ye ismen hücum edemeseler dahi Hazreti Ayşe'nin ismini aytıp hücum kıla olmasalar ham Hazreti Osman işige yani katıllarını cezalaş ve davasıge başçılık kılgenleri için ayollarga karşı cebha açıldı. Bu arada köp gepler aytılgen. Ayşe'ge işara kılıp simbolik til işletilgen. Tankitler daima Ayşe'ge yöneltirilgen. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e göre iş bu kadın veya erkek. Kur'an'a göre hakikat şu ki, ayol farzandlar, boylik ve mülk, mol devlet ve şan şuhrat, bularının her biri fitne. Fitne degeni sınav vositesi. Şu noktayı nazardan karasak, erkekler ham, ayollar ham, sınav vositesi. Şu tarzda kabul kılınsa, muammo yok. Biroq bu fitna sifatida faqat ayolga markazlashgan, faqat ayollarga yo'nalgan bo'lishi Qur'ondagi umumiy mantiqqa zid. Women, the devil, ayol, shayton va fitna. Bu uch tushunchani yonma-yon qo'yish tabiiy ravishda oxirat hayot haqidagi tasavvurni ham buzadi. Ayollarning aksariyati do'zaxiy kabi hadislar buning eng yorqin misollaridan biri. Oxford Universitetida zamonaviy islom tafakkuri yo'nalishida doktorlik dissertatsiyasi yozgan Shadad Rahmetulla Qur'on va hadis o'rtasidagi farqni ta'kidlaydi. So this is something growing up as a Muslim that I would hear all the time. Do'zaxga tushganlarning ko'pchiligi ayollar degan gapni musulmon bo'lib yetishgunimcha doim eshitganman. Bunday fikr, bunday tushuncha konkret hadislardan kelib chiqqan. Nabiy go'yo deydilarki, menga do'zax ko'rsatildi va men do'zaxdagilarning ko'pchiligi ayollar ekanini ko'rdim. Bu hadislarda aytilganlar bilan Qur'ondagi aytilgan gaplar orasidagi aloqasizlikning yaqqol namunasidir. Darhaqiqat, Qur'onning do'zax tarafiga nazar tashlasangiz, jahannam azobi jinslarga ko'ra ajratmasdan tasvir etiladi. Qur'ondagi qiyomat tasvirlarini yana bir bor ko'rib chiqsangiz, jins jihatdan o'ta betaraf ekanini ko'rasiz. Insonning gunohlari ustidagi mahkamaga urg'u beriladi. Shaxs sifatida jinslarga qarab emas. Bu hadisni Anqarada ilohiyotchi do'stimiz tekshirib chiqdi. Natijalar shuni ko'rsatdiki, hadis matni birinchi jumladan tashqari qismi Ibn Mas'ud ismli sahobaning ilovalaridan iborat. Payg'ambarning so'zlari emas. Hazrat payg'ambarga nisbat etilgan bu tür rivoyatlarda kadın karşıtı söylemler, kadın payg'ambarga nisbat qilingan bunday rivoyatlarda ayol zotiga qarshi gap-so'zlar ayollarni aybdor ko'rsatadi. Ularni masalan, odamlar nazarida ikkinchi darajali insonga tushiradigan har qanday tasavvur payg'ambar tilidan chiqishi imkonsiz. Naql etilgan bu rivoyatlar keyingi nasllar tomonidan Qur'onda ko'rsatilmagani uchun arab tiliga yozilgan har narsa payg'ambarga va Qur'onga tegishlidek taqdim etilgan. Kimdir ochiqchasiga yolg'on gapiradi, odamlar uning arabcha gapirganini uchun rost deb o'ylaydi. Yolg'on konuşuyor. Konuştuğu yalanı arabcha konuşuyor diye millet onu doğru zannediyor. Ayollar haqida uydirilgan rivoyatlar hatto sutdan ajratilmagan chaqaloqlarni ham ayblayveradi va kamsitaveradi. Qiz bolaning siydigi o'g'il bolaning siydigidan iflosroq bo'ladi degan hadislar yana bir bor chalkashliklarni keltirib chiqaradi. Buni eshitgan odam hayratlanadi. Bu gaplar islomning go'daklarga mehr-shafqatiga va Muhammad payg'ambarning bolalarga bo'lgan muhabbatiga qanchalik mos keladi deb so'rakchi keladi.
İbn Mace, Abu Davud, Tirmizi hadis toplamlarida kız bolaning sidigi o'g'il bolaning sidigidan iflosroq ekanligi aytilgan. Shunga ko'ra siz qiz bolaning sidigini yuvib poklashingiz kerak. O'g'il bolaning sidigini esa yengil harakat bilan toza bo'laveradi. Shofiy buni quyidagicha izohlaydi. Qizlarning sidigi ko'proq iflos bo'ladi, chunki ularning asl yaratilishi go'sht va qon. O'g'il bolaning esa suv va tuproqdan, shu bois unchalik iflos emas. Ilmiy jihatdan qiz va o'g'il bolalarining sidigi tekshirilganda ikkisi ham bir xil ekani ko'rilgan. Xulosa shuki, qizlar haqidagi uydirmalar qizlarni hali go'dakligidan yomon ko'rsata boshlaydi. Hadislari qabul va yarat konusunda ölçü temel 3 ölçü vardır. Kur'an-ı Kerim'e akla ve fıtrata vurmak. Hadislerini kabul kılış ya ki rad etişte 3'te esası ölçü var. Kur'an'a, akılge ve fıtratge göre. Xo'p, Kur'an'da necasetten uzakrak turun deyiladi. Necaset nima ekenligini ve qanday poklanışge bilsek, sidik ham necas ekenini tushunamiz. Çünkü u tahoratni sindiradi. Akıl ve fıtratga ko'ra deganda ularni biologik tarkibini tekshirish ve orada haqiqatdan ham farq bormi yo'qmi aniqlashdir. Ko'rsangiz orada hech qanday farq yo'qligiga ishonchim komil. Ayolga nisbatan kamsitish, xo'rlashning bir ko'rinishidir. Hali go'daklikdan tortib to kechirasiz sidigigacha. Affedersiniz idrarına kadar inerek bir meşrulaştırma temelinin bir örneğidir. Fakat bu rivayetler sahih rivayet, sahih hadisler olarak. Halbuki bu gaplar bizning barcha mashhur rivoyat kitoblarimizda va sahih hadis sifatida o'rin oladi. Ayollar haqidagi har bir ma'ruzada, har bir diniy kitobda bu hadislar mutabar manba deya taqdim etiladi. Shuning uchun ular musulmon qavmlarda ayollarga bo'lgan munosabatni bunchalik patriarxal tarzda qurilishiga va ayollar ustidan qattiq nazorat o'rnatilishiga sabab bo'lgan. Menimcha bu rivoyatlarning hech birini payg'ambarimiz aytishi imkonsiz va bunda ehtimol yo'q. Qur'ondan tashqaridagi ba'zi odamlar tomonidan ijod etilgan ba'zi kitoblarni mo'tabar diniy manbalar deb hisoblashadi. Bu kitoblardagi ba'zi asossiz rivoyatlarni esa mahalliy urf-odatlar hatto himoya qiladi. Erkaklar ayollardan ustun yaratilgan degan iddaoni quvvatlash uchun hatto go'dak sidigini ham muhokama mavzusiga aylantirish buning ayanchli bir misolidir. Bunday sharoitda musulmon erkak va ayollar Qur'onda o'rgatilgan hayot tarzini yashashlari juda qiyin. Butun insoniyatga o'rnak bo'luvchi jamiyatga faqatgina o'z ayollariga tegishli haqqa mos qadriyatlar bilan ega bo'lish mumkin bo'ladi. Shunga qaramasdan 100 yillardan beri ayollarni shumlik va shayton tabiati degan, namozni buzuvchi gunoh va fitnaning boshlanishi degan e'tiqod uqtirib kelinadi. Shaxsiyatlarni yetishtirayotgan onalar o'z farzandlarini mana shu tushunchalar ta'sirida tarbiyalaydi. O'g'il-qizlar orasidagi o'zaro munosabatlar jamiyatdagi ushbu qabullar asosida shakllanadi. Va afsuski bunday tushunchalar har bir bosqichda musulmonlarning ijtimoiy hayotdagi rivojiga to'siq bo'lib keladi. Ayollar namozni buzadi va shumlik ayollarda degan hadislarga hatto Muhammad payg'ambarning ayollaridan Hazrat Oisha ham qattiq qarshi chiqqanlari aytiladi. Shuning uchun musulmonlar haqiqatni tan olib, Qur'on va boshqa manbalar orasida uzil-kesil tanlov qilishlari muqarrar. Haqiqat bilan unga zid so'zlarni birgalikda qabul qilish mumkin bo'lmagani bois, har mu'minning tanlovi haqiqatni olishdir. Shunday bir hadis rivoyat qilinadi. Namoz o'qiyotgan kishining oldidan, qibla tomonidan it, eshak yoki ayol o'tib ketsa, namozi buziladi. Umuman o'ti yomon yondashuv. Bu hadisga hatto Hazrat Oisha qarshi chiqib, uni tuzatgan. Ya'ni unga ham e'tiroz bildirgan. Bu hadisni aytayotgan Abu Hurayraga, "Sen yarim yo'ldan aytyapsan. Noto'g'ri gapiryapsan" deydi. Men yotardim. Rasululloh namoz o'qirdi. Sajdagoh aynan men tomonda bo'lardi. Ko'pincha bosh oyog'imga tegardi. Lekin namozini qayta o'qimasdi. Namozim buzildi ham demasdi. Bekor gap bular.
işte efendim. Yine mesela şümlük üç narsada üyde, ayolda, otta. Bu rivoyatni eshitib Hazreti Oysha qattiq jahli chiqadi. Yo bu Abu Hurayra shumlik deganda aslida yahudiylarning botil e'tiqodlari haqida payg'ambar gapirganini eshitib aytgan, ammo yarmini eshitmagan. Xullas musulmon bularga ishonishi mumkin emas. But there's a verse in Surah Al-Anbiya, Surah 21 verse 107 says we didn't send you except as a mercy to the world. Anbiya surasining 107-oyatida biz seni olamlarga rahmat qilib yubordik deyiladi. Payg'ambar alayhissalom odamlarga rahmat qilib yuborilgan bo'lsa, bu zot haqida aytilganlarga baho berishda ana shu mezonni asos olish lozim. Ilk olimlar uning ahamiyatini tushunib, bu borada fikr bildirganlar. Agar birorta hadis Qur'onga zid kelsa, ishonchsiz bo'ladi. Chunki hadislar Qur'oniy tamoyillarga mos kelishi shart. Bu eng birlamchi shartdir. Munozarali yana bir hadisda aytiladiki, ayollar aqliy va diniy jihatdan yarimta. Al-Azhar Universiteti doktori Muhammad Emara va boshqa olimlar bu iddao Qur'onga zid va Islomda yo'q ekanini ta'kidlaydi. Aql qulchilik vazifalarini anglab ado etish uchun kerak. Ayollarning aqli yarimta bo'lganda qulchiliklari ham yarimta bo'lardi. Masalan, 4 rakat emas, 2 rakat namoz o'qishlari kerak edi. Ramazon oyida 15 kun roza tutgan bo'lishi kerak edi. Agar aqllari noqis bo'lganida qulchiliklari ham kamroq bo'lar edi. Holbuki islom huquq va fiqhda bunday holat umuman yo'q. Qur'on bütün musulmonlarni muhatap almıştır. Qur'on barcha musulmonlarga va barcha insoniyatga xitob qiladi. Insoniyat erkak va ayoldan iborat. Xitob esa aqlli mavjudotlarga qilinadi. Boshqacha qilib aytilganda, bo'lsak, aqlli noqislar Qur'on xitob qilmaydi. Bu jihatdan Qur'on har ikkisiga birdek murojaat qilgan ekan. Ularning aqllari ham teng ekanini aytadi. Yana Qur'on oyatida sizga aql berdim, aqlingizni ishlating deganda hech qayerda ey ayollar, sizlarning aqlingiz yarimta demaydi. Aytmoqchimanki, bu rivoyat Qur'onning ko'plab oyatlariga to'g'ridan to'g'ri zid. Ayollarda aqli ham yarimta emas, dini ham yarimta emas. Agar aqli va dini yarimta bo'lsa, bu ularni javobgarlikdan qutqaradi. Uning dini va aqli yarimta degan gap Qur'onda aslo va aslo muvofiq kelmaydi. Biz suhbatlashgan olimlar ayolni eriga qul qiluvchi mantiqni Qur'on bilan qo'llab-quvvatlab bo'lmasligini qat'iy ta'kidladilar. Ayol kishi Allohdan o'zgaga sajda qilganida eriga sajda qilishi kerak bo'lardi degan hadislarga keskin munosabat bildiradi. Agar biror kishiga Allohdan o'zgaga sajda qilishni buyurganimda, ayolini eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim degan gaplar aslida musulmonlar uchun xatarli gaplardir. Chunki Qur'onda ibodat qilishga loyiq yagona zot Alloh deygan. Insonlar esa ham erkaklar ham ayollar ibodat qilish uchun yolg'iz unga sajda qilishlari aytilgan. In worship only before God. Bu hadislerin ravileri. Bu hadislerning ravilari tanqid qilingan. Mudallis kimsalar bor, hadis uydirilgan kimsalar bor, ravi zanjirlari uzilgan. Bundan tashqari matn nuqtai nazaridan ham muammoli. Matn açısından sıkıntılıdır. Agar biror kishiga Allohdan o'zgaga sajda qilishni buyurganimda, ayolini eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim degan gapni Payg'ambar aytgan bo'lishi imkonsiz. Men bu hadisni payg'ambarga qilingan ulkan tuhmat deb bilaman. Chunki islom dini aksincha insonlarni bandaga qullik, sajda qilishdan qutqarish uchun kelgan. Nima uchun ayollar erlariga qul bo'lishlari kerak? Bu turdan rivoyatlarning hem Qur'ona,
Bunday rivoyatlar ham Qur'onga, ham aqlga, ham fitratga zid ekanini anglash qiyin emas. Erkak va ayol o'rtasida bu ma'noda hech qanday ustunlik yo'q. Erkakning ham ayolning ham o'zaro haqlari bor. Odamlarning o'zaro haqlari ularning jinsidan ko'ra ustunlik bermaydi. Ayol erkakning qo'li, chuvrisi emas. Erkak ham ayolning robbi emas. Asırlar davomida ayol zotiga qarshi e'tiqodning shakllanishida yana bir muhim omil mavjud. Qur'on tafsirchilari, fiqh olimlari va mazhab imomlarining erkaklari ekani. Erkak nuqtai nazaridan aytilgan ba'zi talqinlar ayol zotiga qarshi hukm chiqarish sunnatiga aylangan. Bu esa alohida to'xtalib mulohaza etilishi kerak bo'lgan masala. Hech qanday talqin mutlaq haqiqat emas. Hech qanday ma'lumot ham mutlaq tarafsiz emas. Qur'on Allohning kalomi, ammo Qur'onni anglash va anglatish tamoman insonning kalomi, ya'ni hech bir talqin tafsirchiga vahiy bo'lib tushmaydi. Har bir talqin insonning bilim va tajribalari asosida shakllanadi. Har bir sharh sharhlovchining mahsuli. Shunday ekan men Qur'onni tafsir qilsam o'z bilimim bilan, tajribam bilan tafsir qilaman va u xuddi sumkaga o'xshaydi. Lekin bu shunday sumkani uni yechib olib tashlab bo'lmaydi. Bu sumka ba'zi noto'g'ri qarashlarim bor. Jins, jinsilik, irq, madaniyat, til, mintaqa, zamon, sharoitlari va hokazolar borki, ularning barchasi o'z ta'sirini o'tkazuvchi omillar. Ular uning Qur'onni talqin qilish uslubini shakllantiradi, lekin ular muammoni yaratmaydi. Ular inson borligining haqiqatidir. Bu yerda muammo matnga bir guruh odamlar bergan sharhni mutlaq haqiqatga aylantirilishi. U paytda bu talqinlar bir norma, me'yor holiga aylanadi va agar tafsir tarixiga nazar tashlasangiz, bu an'ana erkaklar hukmronligida bo'lganini ko'rasiz. Bu erkaklar Qur'on tafsiriga o'z erkakparast talqinlarini qo'shganlar. Islom olamidagi muhim va nufuzli ayollar harakatlaridan biri bo'lgan Malayziyada joylashgan Sister Sini Islamdan Melissa Axir va Rahimtulla ham ayni fikrda. Biz asos solgan Sister Sin Islam tashkiloti ayollar boshidan kechirayotgan muammolarni yoritishni maqsad qilgan. Ta'kidlamoqchi bo'lganim shuki, ba'zida sharhlarni erkaklar yozgani bois ayollar duch keladigan qiyinchiliklar e'tiborsiz qolgan bo'lishi mumkin. Ehtimol, har o'qiganimizni yangidan, real va asosli tarzda o'qishimiz kerakdir. Talqin farqlarini to'rt mazhab orasida ham ko'ramiz. Kattami, kichikmi farqlar baribir ham bor. Shu bois dinni o'rganishdagi bunday farqlar bo'lishi mumkin ekan. Ehtimol vaziyatni ayollar muammolari nuqtai nazaridan ham ko'rib chiqishimiz mumkindir. Ayollarga ikkinchi daraja insonday qarash yoki shunday muomala qilishdagi eng katta sabab mana shu yondashuvdan kelib chiqqan. Aslida olganda biz islom ulamolari deb ataydigan kishilar orasida ayollar yo'q. Ya'ni qaror qabul qilish erkaklarda bo'lib kelgan. Biz ulamo deb tanigan erkak tabaqa ayollarning haqlarini o'z qarashlariga ko'ra belgilash va qoliplashga harakat qilib kelganlar. Erkaklardan qaynaqli bir so'ylamning kelishtirilmish olmasidan. Women are better educated these days and they can read these sources for themselves. So they are going back to these textual sources and then bugungi kunda ayollar ancha bilimli va o'zlari ilmiy izlanish olib bormoqdalar. Hamda erkaklar ustun sanalgan jamiyatda erkaklar talqin qilgan ba'zi oyatlarga qayta baho bermoqdalar. Ular 100 yillar oldin qilingan talqinlarni qayta tekshirishda juda sog'lom mavqeydalar. Agar bugun gender tengligida buni yangidan jonlantira olinsa, biz islomning asos tamoyillariga ancha yaqinlasha olgan bo'lardik, deb o'ylayman. Aslida Qur'onda ham qayta va qayta ta'kidlab o'tilgan. What have we seen so far?
Erkekler hukmron din vazidan eng ko'p aziyat chekadigan albatta ayollardir. Erkaklar yonida onda-sonda ikkinchi darajali mavqega qo'yilishdan tashqari, ularning inson sifatida asosiy huquqlaridan ham mahrum etilganlar. Ammo shunga qaramasdan Qur'on oyatlariga ochiqchasiga zid bo'lgan uydirma rivoyatlar an'anaviy din doirasida aksariyat tomonidan qabul qilingan. Bir-biriga zid hukmlar to'qib, halolni harom deyish va ayol-qizlarning haqlarini cheklashning ijtimoiy badali nima? Ulkan ijtimoiy muammolarni boshdan kechirayotgan musulmonlar o'z jamiyatlarini qayta qurishni qayerdan boshlashlari kerak? Jamiyatning yarmini tashkil etuvchi ayol zotining ahvolini yaxshilash buyuk o'zgarishning ibtidosi bo'la olarmikan? Bu kabi savollarning barchasi bizni musulmon ayollarning ijtimoiy hayotdagi mavqei haqida sog'lom tahlil yuritishga undaydi. Mazkur tahlilga filmimizning navbatdagi bo'limlarini bag'ishladik.